dunyoda nimalar bo'ladi? Ertalabdan eringni kerak bo'lmasa ham ko'cha supurishga billa olib chiqib turg'izib qo'yasan. Zebo nima qilyapsa? Supurolma. U taraf qo'shniniki Zebo. Ha, voy. Qaynining hamma narsani joyini ko'rsatsa ham baribir esingda qolmaydi. Qayta so'rashga uyalib eringga qilasan. Umid aka, uruch qayerda? Ishtaman, oshxonaga qarasang topasan. To'g'rini ham topolmayapman. Menimcha spalnida bo'lsa kerak Zebo. O'zingni begonadek his qilasan. Ering kelsa sal xotirjam bo'lasan. Keldingizmi, muncha qolib ketdingiz. Sizga kelin salom qilish esimdan chiqib qopti. Bo'pti qil. Salom qiladiganim topolmayapman. Uyquga ham to'ymaysan, lekin qaynonangni oldida har doim sergak turishing kerak. Oying telefon qiladilar, sog'inib yig'lab borasan. Oy, sizni sog'inib ketdim. Oying ham bezlarcha yengili yo'qmi deydi. O'zi 3 kun bo'ldi kelin bo'lganimga. Asal oyga bilasanmi, ering seni qayoqqa olib boradi? Qarindoshlarinikiga. O'zingni begona, ortiqchadek his qilib oshxonaga chiqib ketasan. Qaynonang bo'lsa qarindoshlariga sari kamchiliklaringni aytib yomonlab o'tiradi. Ana, kelinlik hayotiga xush kelibsiz, kelinchak. Kelinchak, o kelinchak.